Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Nikolay Fedorovich Zamyatkin. Sizga chet tilini o'rgatib bo'lmaydi. 6-qism. Marafoncha o'qish mobaynida miya to'laqonli ishlay boshlaydi. Bir yil davomida qilgan 3000 sahifalik tarjimalaringizni tugatgach, grammatika borasidagi bilimlaringiz chet tillari fakulteti bitiruvchisining bilimlaridan kam emasligini, ehtimol ortiqroqdir, tushunib yetasiz. Farqi shuki, siz grammatikani zerikarli ma'ruzalar, ilmiy qonun-qoidalar asosida emas, aniq amaliyot asosida o'rgandingiz. Ko'pchilik o'z ona tili grammatikasining barcha qoidalarini ham to'liq bilmasligi mumkin, ammo o'sha qoidalarni bir kunda 1000 martalab amalga tatbiq etadi. Ularga rioya qiladi. Kuniga bir necha martalab ishlatiladigan so'zlarning turkumlarini, ilmiy atamalarni bilmaslik tilda benuqson so'zlashish san'atiga hech qanday putur yetkaza olmaydi. Chet tili borasida ham aynan shunday. Siz o'zga tildagi so'z turkumlarining nomlari, kelishiklar, qo'shimchalar, allambalo ilmiy atamalar bilan miyangizni to'ldirmagan holda ham o'sha tilni muvaffaqiyatli o'rgana olasiz. Grammatik jadvallarga bir ko'z tashlab chiqishning zarari yo'q, lekin zinhor bu ilmiy ummonga shunday ko'rmang. Aks holda faqat grammatikani o'rganasiz, tilni emas. Mabodo hozir mendan aks yo'l harakati qoidalari bo'yicha imtihon topshirishimni talab qilishsa, sinovdan o'tolmasligim aniq. Chunki bu qoidalarni umuman esda olmayman. 15 yil burun shu masalada muvaffaqiyatli imtihon topshirib bo'lganimdan 5 daqiqa o'tar o'tmas hammasini unutganman. Xudoga shukrki, buning salbiy tomonlarini hali ko'rmadim. Vaholanki, shuncha yildan buyon Amerikaning New York, San Francisco, Los Angeles va Seattle shaharlaridan tashqari hamma hududda hech qanday ko'ngilsizliklarsiz avtomobil boshqaraman. Kanada va Meksikada ham shunday. Shunday ekan, kim menga yo'l harakati qoidalarini bilmaysan deya oladi. Mana hozir ham shu satrlarni o'z kompyuterimda yozib o'tirib, kompyuter protsessorida elektron soat millari bo'yicha harakat qilyaptimi, unga qarshimi yoki umuman harakatlanmayaptimi degan fikrlar bilan boshimni qotirayotganim yo'q. Ammo to'la kuch bilan ishlayapman. Kompyuter borasidagi texnik bilimlarimning yo'qligi unda ishlashimga to'sqinlik qilayotgani yo'q. Aytaylik, La minor, fortissimo degan atamalarni bilmasligingiz pianino chalishni o'rganishingizga to'sqinlik qila olmaydi. Siz musiqa sohasidagi ilmiy atamalar va ularning ma'nosini bilmagan holda ham istalgan musiqa asbobini chalishni o'rganishingiz mumkin. Talabalik davrimda bizga lotin tilidan saboq beradigan keksa muallimani qanday lol qilganimni yaxshi eslayman. Birinchi darsdayoq grammatikani o'rganishdan bosh tortgandim. Chunki meni bu tilning grammatik jadvallari dahshatga solgan. Men mustaqil shug'ullanishga ahd qildim va o'qituvchilarim bunga ko'nishga majbur bo'lishdi. Kutubxonalarni soatlab lotin tilidagi kitob va lug'atlarni titib, astoydil harakat qildim. Mening dasturim institutdagi dasturlardan 10 barobar yaxshi edi. Imtihonda berilgan lotin tilidagi matnni bexato o'qib, tarjima qilib berdim. Hayratini yashira olmagan bir o'qituvchi hatto Plutar ham sen bilan faxrlangan bo'lardi, dedi hayajonlanib. Ha, grammatika tildan yaralgan, til grammatikadan emas. Mening qadrdon bo'lib qolgan o'quvchim, bu qat'iy va ishonchli hikmatni siz ham quloqlaringizga quyib oling. Shunda sizni cho'chitayotgan dahshatli grammatika oyoqlaringiz ostiga yiqiladi. Biz o'zimizni o'rab turgan borliq, muhit bilan chambarchas bog'langanmiz. Jumladan o'z ona tilimizga ham. Bizni bog'lab turgan nirshalar shu qadar mustahkamki, ularni uzish aslo mumkin emas.
O'zga tilni o'rganar ekanmiz, qarshimizda butunlay o'zga olam namoyon bo'ladi. Yangi borliq va muhitni kashf eta boshlaymiz. Ammo kundalik odatlarimiz bizni ortga torta boshlaydi. Oldinga, yangi dunyo sari qadam qo'yishga imkon bermaydi. Televideniya, radio, gazetalar, musiqalar, yomg'irdan so'ng yerdan tarilayotgan namhush hidlardan tortib, eshik va telefon qo'ng'iroqlarigacha hammasi bizni o'ziga ohangraboday tortadi. Yon atrofimizdagi diqqatimizni osongina jalb qilayotgan har bir narsa chet tilini o'rganishimizga xalaqit beradi. Lekin biz ulardan butunlay voz kechib ham ketolmaymiz. Chet tili chet davlatda yangi muhit va yangicha sharoitlarda o'rganilsa juda yaxshi bo'lardi-ku-ya. Lekin buning imkoni bo'lmagandan keyin tevarak atrofga e'tibor kamaytirilgani ma'qul. Televideniya, radio, musiqa, kitoblar, gazeta, jurnallar, son-sanoqsiz muloqotlarni vaqtinchalik rejadan o'chirib tashlash yoki ancha qisqartirish lozim. Dastlabki 5 oyda ulardan butunlay voz kechib turgan yaxshiroq. Bu narsa sizning ruhiyatingiz va jismingizga faqat va faqat foyda keltiradi. Ayniqsa ona tilingizdagi adabiyotlarni umuman o'qimay turganingiz ma'qul. O'z tilingizda gapiradigan odamlar bilan muloqotni kamaytiring. O'rganayotganligingizni biladigan kishilar bilan suhbatlashing. Agar ona tilingizdagi ichki va tashqi muloqotlarni kamaytirsangiz yoki to'xtatsangiz, miyaning ma'lum qismlari faoliyatida sustlashish yuz beradi va endi ular ishlashga tashnalikni his qiladi. Miyadagi butun quvvat yangi ma'lumotlarni, ularni har qancha qiyin bo'lmasin, qabul qilishga qaratiladi. Axir bizning niyatimiz ham aynan shu-ku. Ishonavering, bu usuldan til o'rganish mobaynida Shterlisning shaxsan o'zi foydalangan edi. Negaki bu juda qadimiy usul. Qadim vaqtlardan buyon ibodatxonalar va budda maktablari ta'lim quruq devordan iborat xonalarda olib boriladi. Miyani hech qanday tashqi ta'sirlar chalg'itmasligi darkor. Bu ham bir ibodatdek gap. Bu holat qancha ko'p davom etsa, shuncha yaxshi. Siz ham til o'rganish davrida o'zingizni rohiblarday tuting. Ta'sirni boshlashdan oldin 1-2 daqiqa mobaynida yonayotgan shamga tikilib o'tiring. Foydasini albatta his qilasiz. Til o'rganish davomida sizning yangi meningiz shakllanadi. Qaysidir qadimiy bitikda kim qancha tilni bilsa, u o'shancha hayotlarda yashaydi degan hikmatni o'qigandim. Men bu fikrga to'liq qo'shilmayman, lekin tilni bilish hayotimiz ranginligini orttirishi turgan gap. Sizning yangi shaxsiyatingiz siz o'sha xorijiy tilda fikrlay boshlaganingizdagina shakllangan hisoblanadi. Mening yuqorida aytgan tavsiyalarimni bajarish oson emas. Hatto bu ayrimlar uchun umuman mumkin emas deb tuyuladi. Bu ham tabiiy. Negaki, inson miyasi turlicha chalg'ishlarga, tashqi ta'sirlarga juda moyil bo'ladi. Aynan bir narsa ustida diqqatni uzoq vaqt ushlab turish juda mushkul. Sinf xonasida o'qituvchining baland ovozi o'quvchilar diqqatini birozgina tortib turishi mumkin xolos. Har qanday chalg'ituvchi ta'sir e'tiborni chilparchin qila oladi. Jimjit sinf xonasidagi mittigina pashsha hammaning diqqatini bo'ladi. Kimdir aksirsa ham shunday. Deraza ortidagi harakatlarni-ku umuman be'tibor qoldirmaymiz. Ammo hech narsaga uzoq e'tibor qaratmaymiz. Ha, azizim, diqqatni jamlay olmaslik bizning asosiy dushmanimiz. Til o'rganish mobaynida hal etishimiz shart bo'lgan eng katta muammolardan biri shu. Aynan shu muammoni hal eta olgan kishiga qolgan qiyinchiliklar cho't emas. Muammoni qanday hal etmoq kerak? Shunday qilib, bugungi video dars o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu kitobning qolgan qismini kelgusi darslarda audiolashtirib
ushbu kanalga tashlaymiz. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki notifikatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ko'rishguncha, xayr.